Assalomu alaykum, sizlar bilan Uzbekayoli kanali. Bugun sizlarga juda tez tayyor bo'ladigan vitaminlarga boy bo'lgan salat tayyorlanishini ko'rsatib bermoqchiman. Bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshlaymiz. Bizga karam kerak bo'ladi. Menda pekin karami, xohlagan karam turidan foydalansak bo'ladi. Mana shunday qilib ingichka qilib to'g'rab olamiz. Bitta sabzini qirg'ichni katta tishidan chiqarib olamiz. Mana chiqarib oldik. O'rtacha kattalikdagi ikkita bodiringni yarim parak shaklda to'g'rab olamiz. Kukatlarni ham 1 sm qalinlikda to'g'rab olamiz. Kukatlarni xohlagandan foydalanamiz. Menda ukrop. Endi kanservalangan makka jo'xorini ham solamiz. Tabga qarab mayonez qo'shamiz. Mana endi 2 tish chisnokni qirg'ichni mayda tishidan o'tkazib olamiz. Sabzavotlarga tabga qarab tuz sepamiz. Albatta tuz sepish xohishingizga bog'liq. Va barchasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyor salatni 5-6 minutga olib qo'yamiz, so'ngra tarelkaga solib dasturxonga tortishimiz mumkin. Ko'p vaqt talab qilmaydigan juda ham oson salatlarimizdan salatga oid fikringizni izohlarda qoldiring va kanalimizga a'zo bo'ling. Va albatta qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Yangi chiqqan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishingiz uchun. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.